Замужем, дорогая и красивая. Да, замужем. Salom dedi. Salom dedi. Salom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, jonli efirimizga qo'shilganlar. Bu yer Toshkent avtovokzali, Olmazor metrosi, xalqaro va mahalliy yo'nalishlar bo'yicha yo'lovchilar tashish xizmati, UzAvtotrans avtobuslari. UzAvtotrans avtobuslari xalqaro yo'nalishlarda Toshkent, Moskva, dushanba, payshanba yuradi. Chipta narxi 1 million so'm. Toshkent, Ufa, Perm, seshanba, juma, chipta narxi 715 ming so'm. Toshkent, Sankt Peterburg 23 fevralda yuradi. Chipta narxi 1 million 200 ming so'm. Vladivostokka bilet yo'q, afsuski. Vladivostokka yo'q. Toshkent, Astana bor. Toshkent, Astana 395 ming so'm. Chipta narxi.